Assalomu alaykum, kanalimning aziz kuzatuvchilari va yangigina meni kuzatishni boshlagan sevimli ustozlar hamda yosh o'qituvchilar. Demak, biz boshladik. Qisqa yaxshi tanaffusdan keyin men yana ijtimoiy tarmoqlarga qaytib keldim. Bilasizmi? Judayam sizlarni g'oyibona sog'indim. Qaytguncha videoni boshlashdan oldin, agar kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lish tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Yangi videolarni sizga eslatib turadi. Shu bilan birgalikda postlarga o'z fikringizni yozib qoldiring, chunki bu yana ko'plab videolar olinishiga hamda boshqa ustozlarga ham yetib borishiga ko'mak beradi. Demak, sizlar bilan yangi ajoyib metodikalarni birgalikda o'rganamiz. Bilasizmi, agar siz faoliyatingizni yangi boshlagan bo'lsangiz, avvalo o'zingizni qurollantiring. Qanday deysizmi? Agar sizda noutbuk bo'lmasa, albatta bitta noutbuk oling va shu bilan birgalikda printer oling va laminat apparatini oling. Shunda sizni ko'p mablag'ingiz ko'chada, ko'p vaqtingiz ko'chada o'tmaydi. Agar bu narsalarga mablag'ingiz hozircha yetarli bo'lmasa, o'zingizni bizning metodikalar bilan birgalikda men aytadigan tavsiyalarga amal qilib qurollantirsangiz ham bo'ladi. Bilasizmi, kuni kecha bir video ko'rib qoldim. Laminant apparati yo'q bo'lsa ham, laminant qog'ozni ichiga o'zingizni chiqargan ko'rgazmangizni solib, ustiga doka qo'yib dazmollasangiz ham ana shu xuddi laminat qilganday bo'larkan. Eslasangiz, agar bilmadim keyingi yosh avlodlar qanday, lekin bizni davrimizda biz kitoblarimizni xuddi shu usulda, demak, ustlarini o'rar edik. Davom etamiz. Agar siz tarixchi bo'ladigan bo'lsangiz, juda ko'p tadbirlaringizda qo'l keladigan bir narsa bor. Buni o'rganib qo'ysangiz juda yam yaxshi bo'ladi. Bilasizmi, mana tilla qoshlarni yasashimiz uchun kerak bo'ladigan ombirlar, sim, toshlar va kley hamda mana bu tayyor bo'ladi o'zi tilla qoshlar. Agar yasashni xohlaydigan bo'lsangiz, bu albatta kerak bo'ladi. Shu bilan birgalikda hattoki oddiygina mana shu shakldagi cho'plar ham bizning fanimizda juda ko'p kerak bo'ladi ko'rgazmalarni yasashda. Bundan tashqari, ko'rib turganingizdek, pistolet kley deyiladi, ya'ni yopishtiriladi. Albatta, uni kleyi juda ko'plab kerak bo'ladi va juda ko'p narsalar. Shu bilan birgalikda biz uchun kerak bo'ladigan rangli qog'ozlar bu shaklda, buni ikki xil turi bor, orqasi yopishadigani ham bor, orqasi yopishmaydigani ham bor. Bizga kerak bo'ladi ko'rgazmalarni yasashda qog'ozlar kerak bo'ladi, turli xil rangda. Buni ko'rgazmali qurollar yasashingizda, hattoki ko'chadan 40 ming 50 ming so'mga sotib olayotgan turli xil ko'rgazmali vositalaringizni ham aynan shunda yasashingiz mumkin. Buni videolarda qo'yib boraman yasalganini. Ba'zilarini o'zim qilganman, ba'zilarini esa ko'rib o'rganganman va sizlarga yuqorida aytganimdek, ana shu laminat qog'ozli turli xil ko'rgazmalarimiz va albatta hamma fanda kerak bo'ladi bu soat shaklidagi. Bilasizmi, buni qanday yasadim? Mana bu qo'l ko'rib turgan narsangiz, bu oddiygina ko'chada sotishyapti hozir, 3 ming so'm ekan, to'rtta tagligi va biz buni bemalol aylantirishimiz mumkin bo'ladi. Buni boshlang'ich sinflar soat shaklida ko'rsatishi mumkin, yuqori sinflar zakovat taxtachasi qilishi mumkin. Ko'rgazmali qurollarni yasash uchun kerak bo'ladigan qo'llanmalar birinchi o'rinda ko'rsatib o'tdim va endi asosiy mavzuga o'tamiz. Birinchi darsni esda qolarli shaklda o'tkazish uchun avvalo nimalarga e'tibor qaratish lozim? Eng birinchi o'rinda turli xil shiorlardan qoching. Har xil shiorlardan qoching va kreativ bo'ling. Ya'ni hech kim qilmagan narsani qiling. Masalan, bilasizmi, man ko'p chet elliklarda kuzataman ustozlarni, Instagramda, Facebookda, YouTube tarmoqlarida kuzatamanda, ular birinchi darsni, biz bilan birinchi darsda mustaqillik darsi o'tamiz, ko'plab shiorlarga, yillarga e'tibor qaratamiz, ular unaqa qilmaydi. Esda qolarli shaklda o'tkazishadi. Xonalarni bezashda ham biz ko'proq ana shu shiorlarga, to'g'ri o'tir, shunaqa qil, mana bunaqa qilish kerak degan narsalarga e'tibor qaratamiz. Yo'q, unaqaga emas. Ko'proq
bolani kayfiyatini ko'taradigan narsalarga e'tibor qaratishimiz kerak ekan. Va shu narsaga amin bo'ldim. Va hozir man sizga bir narsa ko'rsataman, hali tayyor bo'lgani yo'q. Keyingi videolarda buni tayyorlab ko'rsataman. Shu narsa, buni man atroflarini bezataman, ya'ni o'quvchilarni kayfiyatini ko'taradigan va maktabdagi birinchi kunim yoki tarix, birinchi tarix darsi. Birinchi darsda yoki maktabga kelgan birinchi kuningizni eslang. Siz yuqori sinfga darsga kirishingiz mumkin. Shu bilan birgalikda bilasizmi, bizning kasbimiz stresslarga to'la kasb. Buni hech kim inkor qilmaydi. Charchoq ko'p bo'ladi. Shu charchagan vaqtlaringizda charchoqni chiqarish uchun ham o'zingiz ko'rgazma yasang qo'lingizda. Kayfiyatingiz ko'tariladi. Bilasizmiki, aktyor bo'ling. O'qituvchi hamma vaziyatdan chiqib ketadigan bo'lish kerak. Har qanaqa narsada. Xo'p, demak birinchi uslublarni ko'rdingiz. Endi siz darslaringizni yanada ham qiziqarli o'tishi uchun turli xil narsalar o'ylab topishingiz kerak. Bilasizmi, man kuni kecha tavba o'rnatgan edimda, mana bunaqa bolg'acha ko'rib qoldim. Bu bolg'achada nima qiladi bo'lsa, boshi ko'rmaydi bunda. Mana aytaylik, siz boshlang'ich sinf o'qituvchisiz va o'quvchilarga qo'shiqni o'rgatmoqchisiz. Mana 1+9. Bola shuni bunday qilib olish kerak. Ko'ryapsizmi, bunaqa dumaloq bir nima qo'yasizda, mana bunga o'xshagan idishcha qo'yasiz. Albatta idishcha qo'yasiz, idishcha ichiga turli xil raqamlar mana bunda qo'yasiz. Bu ham bir o'yinda. Agar tarixchi bo'lsangiz, odamlarni ismini yozishingiz mumkin, davlatlarni qo'yishingiz mumkin, yillarni qo'yishingiz mumkin. Bola bunday qilib buni olish kerak. Kerak bola, mana olindi. Bu nima ekan? 4'ga 4. Nechi? 8. Buni aytish kerak bola. Xullas, ham o'ziga yarasha bir kayfiyatni ko'taradigan metodika hisoblanadi. O'quvchilar juda ham qiziqishadi. Aytgancha, shisha buyumdan foydalanmay qattiqroq urishadigan bo'lsa, sinib ketishi mumkin. Imkon qadar plastmassa idishlardan foydalaning. Ichi bo'ladigan bo'lsangiz, bunga siz bayroqlar qo'yishingiz mumkin. Davlat bayroqlarini, gerblarni o'rnatib, hammasini qo'yishingiz mumkin. Yoki siz agar boshlang'ich sinf o'quvchi bo'lsangiz, bunga sonlarda o'tadigan bo'lsangiz, yo harflarda o'tadigan bo'lsangiz, har bittasini qo'yib, buni yumshoq oq hozir yuqorida ko'rsatgan narsalarni shuni chiqib ko'rsatishingiz mumkin. Bu ham bitta o'ziga yarasha boshqacha bir o'quvchilarda taassurot ko'rsatadigan bir metodika hisoblanadi va o'ziz qo'lingizda yaratgan bo'lasiz buni. Ham kayfiyatingiz ko'tariladi. To'g'ri, oilalik, shaxsan mani o'zimda ham 4 nafar farzand bor. Vaqt ajratish qiyin bo'ladi. Birinchi darsingiz noodatiy bo'lishini xohlayapsizda, man yuqorida aytganimdek to'rt burchak, uch burchak, doira yoki istagan bir ko'rinishdagi shakldagi nimanidir yasab, birinchi darsga fikringizni yozing deyishingiz mumkin yoki daraxt qilishingiz mumkin. Doimiy an'anada bo'lgan, trendda bo'lgan metodika bu narsa. Yoki akvarium qilishingiz mumkin. Ichiga shu baliqchalarni alohida yasaysizda, bolalar o'sha baliqchalarga fikrlarini bildirib akvariumga tashlashlari mumkin. Yoki akvariumdan baliqni olib fikr yozishlari mumkin. Endi yana bir narsa, bilasizmi, darsda bolalar 20-25 daqiqasiga kelganda charchashni boshlaydi, ularni fikrlari chalg'ishni boshlaydi. Ayniqsa quyi sinflarda, hattoki yuqori sinflarda ham. Shunda siz o'quvchilarga barmog'ingiz orqali shu barmoqni qo'yib, bittadan list tarqatasizda barmog'ingni qo'y, chiz 5 ta barmoq. Endi shundan biror bir rasm yasa, chiz. Kimdir tovusni chizishi mumkin, kimdir kabutar chizishi mumkin, yana kimdir ideya qiladi. O'sha barmog'i orqali boshqa bir narsa, bilasizmi, bu hindlarda ayniqsa juda ham rivojlangan. Hind ta'lim tizimida ko'p kuzataman, shu barmog'ini qo'yishadi, rasm yaratishadi. Bitta oq qatmi qog'oz olingda daraxt chizing. Daraxt chizgandan keyin buni ham videosi bor. Daraxt chizingda va kelinglar, shu birinchi darsimizni o'quvchilar albatta bunun uchun nam salfetka bo'lishi kerak, qo'llarini artgani va yashil rang, sariq rang qo'ying. Mayli orada pushti rang qo'ysangiz ham mayli, chiroyli chiqadi. Shu bosh mana ko'rsatkich barmoq hammangiz shuni qo'yib chiqing. Daraxt bezatadi. Dam olish daqiqasiga bu juda ham chiroyli chiqadi. Bu ham bir metodika hisoblanadi. Bolalarda kayfiyatni ko'taradi. Sizni darsingizni kutadi. Endi masalan, tarix darslarida biz ko'proq bu tanqidga uchragan, juda ko'p tanqidga uchrayapti.
yillar yodlatishga e'tibor qaratiladi. Endi ko'proq nima o'rgatilyapti? Ko'proq bolalarni fikrlasin, ijodkor bo'lsin, bolalar o'zi nimadir yaratsin degan narsa. Demak, biz ularni yaratuvchanligiga e'tibor qaratishimiz kerak, ijodkorligiga. Buning uchun biz shunga undovchi metodikalardan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Bilasizmi, agar siz zo'r o'qituvchi bo'lishni xohlaydigan bo'lsangiz, albatta bitta sinf olishingiz kerak. Endi boshlang'ich sinf o'qituvchisi bo'lsangiz, o'z o'zidan sinfingiz bo'ladi. Agar yuqori sinf o'qituvchisi bo'ladigan bo'lsangiz, qo'rqmang. Birinchi yil bo'ladigan bo'lsa ham, 3-yilmi ishlayotganingizga oling sinf. Sinf oling, keyin rivojlanasiz siz. Chunki bitta bir oila sinf. O'sha sinfni boshqardingizmi, ertadan keyin yana ham yuqoriroqqa ko'tarilishingizga, yaxshi o'qituvchi bo'lishga, ko'p kishi bilan muloqot qilishga o'rganasizda. Agar siz sinf rahbari bo'ladigan bo'lsangiz, birinchi darsni baribir noodatiy tashkil qilish kerak-ku. Asling ertaroq kelinglar, o'quvchilar deysiz, yoki 1-2 kun oldin tayyorgarlik ko'rishingiz mumkin. O'zingiz tabriknoma tayyorlang yoki o'quvchilar bilan birgalikda tayyorlang. Har xil tabriknomalar bor-u, masalan, hozir sumkachalilar chiqdi yoki bir nima, uni o'qituvchilar chiqdi mana, siz juda ham ajoyib o'qituvchisiz, siz sevimli o'qituvchisiz, siz betakrorsiz, sizni birinchi kun bilan tabriklayman, yil davomida mana shunday chiroyli bo'lib yuring, shunaqa tilaklarni yozinglarda o'qituvchilarga tarqating, juda ham boshqacha bo'ladi. Yoki o'quvchilarga ham qiling, mana 30 ta o'quvchingiz bormi, 30 dona shuni tayyorlangda, o'quvchilar mana shu o'tirishdan oldin shu partadagi narsalarni bittadan olib o'tiringlar deng. Olib o'tirgandan keyin papa qiziquvchan bola ichini ochadi, ichida chiroyli gaplar bor. Bu ham bitta metod. Bu ham sizni o'quvchilar bilan o'rtangizda mehrni, hurmatni uyg'otadigan narsa hisoblanadi, metodika hisoblanadi. Va shu bilan birgalikda darslaringizda nima deydi? Ko'tarinki kayfiyatni saqlab. Agar siz ko'tarinki kayfiyatni saqlab qolsangiz, ertaga judayam yuqori chiroyli natijalarga erishasiz. Birinchi marta o'sha fanda darsga kiryapsiz, 5-sinf bo'ladigan bo'lsa tarixni birinchi marta o'tasiz, yoki mana yuqori sinf bo'lsa fizikalarni, kimyoni birinchi marta o'tasizda, shu birinchi marta o'tayotganingizda shu faningizni eng qiziqarli tomonlarini 2 daqiqalik videorolikini qiling. 2 daqiqalik. O'quvchilar shunga qiziqsin, ko'rsin. Mana dangasa o'quvchilarga ham o'sha motivatsiya bo'ladi. Qiziqarli tomonlar. Bu fanni o'rgansa, u nimalarni o'rgana oladi? Gap bilan tushuntirgandan ko'ra o'sha fan orqasidan muvaffaqiyatga erishgan insonlarni yoki yaratilgan narsalarni yoki nima uchun bu hayotimizga kerakli bo'lishini o'sha 2 daqiqalik videorolik qiling. Judayam boshqacha bo'ladi. Faningizga bo'lgan ishonch ortadi o'quvchilar. Men bu fanni o'rgansam, ertaga nimanidir yarata olar ekanman. Men bu fanni o'rgansam, mana bu narsalarni ham o'rganishim mumkin bo'lar ekanda degan fikr paydo bo'ladi va faningizga nisbatan o'quvchilarda hurmat uyg'onadi. Shu bilan birgalikda o'quvchini tinglashni o'rganing. Agar siz o'quvchilarni tinglasangiz, hammasi yaxshi bo'ladi. Qiziq kuzatganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiraman. Siz bilan sizning sevimli hamkasbingiz Afosat.